Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Abdukarim akani uyiga keldik mana. Mana ketyapti kaftarlar. Bir tepib yuborsangiz uchadi turbaga. Unda akamizlar. Ha, ketdi. Ana. Mandan uzun qilib qo'yganman bambukka. Mana mashinasi chiroyli-da, Abdukarim aka. Mana shu chiroyli-da. Akamlarning kaftar yomon ketar ekan lekin. Bo'yniga ani suv bilan buxonkasini berib qo'ysa ertalabgacha uchadi. Bir qanotiga don, bir qanotiga suv qilib qo'ysang, uchib. Mana o'zlari akamlarning o'zlari. Erkinni o'ziniki zo'rda. Ha, hozir o'ziga boramiz, yuring, yuring. Aylan, navbat. Yuraveramiz, aylanib, keyin bayramga tomon yuramiz. Ukam hayitdan tarqashga akalarimiz. Qanaqa tochkaga ketdi. Oho, topib bo'lmayotgan darajaga ketdi o'zlari aka. Uchma kaptarlar shuda. Mana akamlarni bu yerdan beri qarab bo'yinlari og'rib qoldi. Mana zo'r ekan o'zlari. Ha. Ani eng pastdagi ham peskon ekan hali. Bu ham ketyapti, yetsammikan deb. Sekin sekin yetadi. Top bo'lmay qoldi-yu bularni. Ketdik.